Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Bizi kuzatıp durgan aziz kuzatuvchilarimiz. Bizi kuzatıp borayotganlarning xabari bor. Mana bir necha oylardan beri, bir yilga yaqin bo'lib qoldi. Juda ko'p bemorlarni Hindistonga, boshqa davlatlarga qo'limizdan kelgancha Alloh bizni sababchi qilib jo'natyapti. Bir nechtasi davolanib keldi. Bir nechtasi o'sha Hindistonda hozir operatsiya bo'lib tiklanish jarayonida va yana ikkita uchtasini o'sha yerga jo'natishga tayyorgarlik ko'rib turibmiz. Bizi bu qilayotgan ishlarimizni ko'rib Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tuman Dehqonchilik qishlog'i Qorasuv ko'chasida istiqomat qilayotgan Mamajon Ahbobjon ukamiz ham bizga iltimos qilgandi. Menga shunaqa bir guruh ochsak yordam bo'larmikan, chunki menim yurgan mashinam, yashayotgan hovlilarimizni ham sotdik. Sotgan ishlasamiz qoladi deyapti. Bu yetti jigari emas, balki oshqozonida muammo. Oddiygina o'sha ovqat hazm bo'lmay qolganda o'zimizdagi doktorlarimiz endi qo'shtadan ochidagi doktorlar desak ham bo'ladi. Bu yigitni 3 marta qayta-qayta operatsiya qilib, oshqozonni hazm qilish jarayonini umuman yo'q qilib qo'ygan. Oxiri o'sha Toshkentga borganda oshqozonni umuman olib tashlashlik kerak degan. Oshqozonni olib tashlasa bemor uzoq yashayolmaydi, buni hamma biladi. Lekin bu yigitlar Hindistonda yoki Isroilda shunaqangi davolasa bo'lar ekan deb Isroilga, Hindistonga faks orqali o'sha o'zini bemorlik tarixini jo'natgan hindistonliklar ko'rib, mana Hindistondan javob ham kelgan ingliz tilida. Operatsiya qilsa bo'ladi, qayta tiklasa bo'ladi degan, lekin bunga katta mablag' ketadi, $18,000 atrofida mablag' ketar ekan. Shuning uchun bizga murojaat qildi. Iltimos qilardik, shu yigitga beparvo bo'lmanglar, qo'linglardan kelgan yordamlaringizni qilinglar. Vali soxta bemorlardan emas, biz o'zimiz ko'rib turibmiz. Haqiqiy bemor davolanishi kerak. Ikkita norasida farzandlari bor ekan, bir qiz, bir o'g'il. Kichkina o'g'illari endi 1.5 yoshga to'libdi. Bitta o'g'il o'zi onasini ham bitta o'g'li ekan. Shu bolalarini baxtiga sog'ayib ketsin. Qo'linglardan kelgan yordamni qilinglar. Zero bir insonga yaxshilik qilishlik ko'p aytdik. Hayotini saqlab qolishlik butun dunyodagi insoniyatni hayotini saqlaganlik savobini oladi. Bundan tashqari yana bir tafakkur qilsak, bu yigitni o'rnida men yoki bu videoga olayotgan ukam yoki meni ukam yo akam yo farzandim yoki sizni aka ukingiz, farzandingiz, nabirangiz, turmush o'rtog'ingiz bo'lib qolishligi mumkin. Bu sinov bitta bu Ahbobjonga emas, balki hammamizga, mo'minlarga kelgan sinov. Mana shu sinovdan birgalikda chiroyli o'tishimiz uchun qo'linglardan kelgan ma'naviy va moddiy yordamlaringizni ayamaysizlar degan umiddamiz. Beparvo bo'lmanglar, yordam qilaylik shu ukamizga.